Lazim unga to'xtab tur, tushaman. Давай. Shahri tushdimi? Shu bolani orqasidan gapirish emas, sal soch boshini oldirib yursin uni. Mayli, бомж ga o'xshab yuraveradi. Erkak kishi yarashmayapti, mana jingalak soch bor. Yarashmaydi. Puli yo'qmi shuni, to'g'rimi, oldirish? Puli bor, просто o'zicha yarashyapti deb o'ylaydi. O'zicha. Demak, mana shu yerda to'xtab tur. Ha, tushasan. Unga yaqinda. Bo'pti, bolalar, ko'rishamiz. Ibrat borku. O'zicha qo'shiq aytyapti. Orqasidan gapirish emas, вообще bunga tushmagan bo'ldi. Ovoz bo'lmasa ham aytaveradi. Ha, bular shuni hangirlab aytaveradi. Yaxshi ham bular baxtiga sun'iy intellekt chiqqanda, o'sha bilan to'g'rilayapti. Bo'pti, man tushib qolib. Tushasan sen. Ha, sekin tushadi. Ay, yo'q, jo'ra, man san orqangdan gapirmayman. O'zimga o'zim gapirmayman kechada. Qara, lekin Ya, tushyapti. bemalol tushaver, gapirmayman jo'ra. Molama. Ha, yo'q, ey, jinnimiz. Jo'rampisan, yo'q. Ikrom, tushdi Sardor. Va bu nima, molda semirib olganmi, nima ish bo'lganmi o'zicha? Вообще yarashmabdi deb aytib qo'yib, orqasidan gapirish emas. Просто yuziga ham aytaman. Bular protein bilan ishlayapti-da, Ikrom.